Salom. Bitta narsani aytishim kerak edi. Biz yangi qishloqqa ko'chib keldik, bolalar. Bolalar. Hozir mana bizning qishlog'imiz. Mana yerda creeper portlab. Felix, qandaysiz? Qanday, nima, gamer? Yaxshi, нормальный. Man bu yoqda ana uxlashga yordam beraymi, bu? Mayli, rahmat. Qayerda? Man bu yoqda. Aha. Meni blok yo'q ekan. Ha? Blok yo'q ekan-ku menda. Ana yerda ham bitta blok. Qishlog'imizga aytsak, hali o'sha просто o'zimizga uy qurdirib oldik. Mana bu qasrlar o'ziniki. Xullas, bolalar, biz ham mana shu yerda o'zimizni qishlog'imiz qilib, mana yerga teginmadik. Felixjon gapirmoqchi. Gapiring. Biza bu uyni qilish uchun 2,5 soat, 5 yil, 13 kun, 80 kun ketdi. Bu uyni 10 ta olmosga qildik. Короче, meni uyimni ko'rsating, nima, gamer. Mana bu Vakani uyi, обзор qilamiz hozir. Eshiklari po'latdan. Ichkarida zo'r narsalar bor. Sandig'ida esa sandiqda almoslar bor. Boshqa paqir bor ekan, olasizmi? Beraymi paqir? Ha? Shunday kerak bo'lsa. Beraman. Manga tiqil. Bo'ldi, bo'ldi. Mayli. Felixjon. Bu yoqqa chiqib sakrab keta olamanmi? Voy, jinim, ana Mana qandaydir mayli. Qarang, to'xtang, menda anavi nimada, короче, anavi qolmabdi menda, to'xtang. Nima Bitta qolmabdi? uyingizga kirib chiqaylik. Mayli. Kiring, kiring. Bitta anavi nimada? Menda верстак, короче. Давай верстак. Yo'q, верстак ni ana yerdagi daraxtlardan tayyorlasangiz bo'ladi. Lekin men ko'rmasin. Ha, xo'p, men ko'rmaydi. Bir mayli ishlayvering. Ye, ye! Voy, garang uyini. Kechirasiz so'kinganim uchun. Bolalar, 2 sekund. Bolalar, bu yerda ozroq vaqt o'tgani bilan men ko'p ishlar qildim. Mana yerlarni to'g'irlab oldim, bolalar. Endi qanday to'g'irlaying desangiz, kreativga o'tib ozroq xetr Bo'ldi. ikla qilib oldim. Tamam. Mayli. Zo'r. Qishloqqa nima qilganing endi bu? Nima qildim? O'zing bilasan. Hali ishing tushadi. Sekin ishim tushadi. Hali ham ikkita ketmon qo'ydim. Bo'lmasa bu ketmonim. Men Renegade, men sizga olmos beraymi bir stak? Yo, olmos kerak emas, o'zingizga ishlatavering. Voy. Kerak bo'lganda menga aytsangiz bo'ldi. O'zim beraman. Zo'r narsa chiqaraman. Belarni buzmang, qarang, yurma. Nima nima buzyapsiz, ey? Ye, Da. Mayli. Renegade, sizda palatka bormi? Palatkami o'sha? Bormi? Bu narsa nimaga haliyam turibdi? Patalatkami o'shanaqa bormi sizda? Sizda. Renegade. Valla. Уже 3-4 minut bo'lib ketibdi video olishni boshlaganimizga. Lekin sizlar hali ham obuna bilan like tugmachasini bosmagansizlar. Nima turishi bu? Shunday pastga tushib 2 sekund kutgancha obuna bilan like tugmachasini bosib qo'yinglar va qo'ng'iroqchani yoqib qo'yish esinglardan chiqmasin. Давай. 1 2 3. Like va obuna bosgan bo'lsanglar rahmat. Unda men videoni yana boshladim. Ana böyle. Bola. Endi men bu endi biza nima qilishimiz kerak? Nima qilishimiz kerak? Yo, hech nima qilishimiz kerak emas. Yo, uyimda ovqatim yo'q. Bola, kechirasiz, ozroq kreativdan o'qib oldim. Uzr. Birinchi videoda bo'lib qolaveradi. Keyin yaxshilashib ketsa kerak. Vallah. Turib, men sizga aytsangiz berardimku oltin olma. O, man bu farroshga o'xshaydigan житель ku. Nima? Menmi? Yo'q, ey, sen aytganim yo'q. Kalkallacha ko'ray. Lay, jo'ram bilan nimadir deb pichirlashyapmiz. Video yaxshiroq chiqishi uchun mayli. Golem tog'o. Nima deysan? Yo, eshitma. Nima yig'laysan o'zi? Xo'p. Urmang, brat, urmang. Ya'ni meni urmang, meni yaxshi ko'rgin kelgan boyligim uchun. Ye, mana как раз. Aka, sizga boy bo'lish uchun nimalar qilish kerak? Ha, uka, birinchi o'rinda sen toqqa borish kerak. Tog'da dachaga kirib, taboq ketib qoldi mayli. Xo'p, mayli. U mana ikkita fermer. Ha, aka, nima bo'lyapti? Shu desak, men qo'shni bilan gaplashib o'tiribman. Nimalardir deyapti, men ham bularga nimalardir deyapman. Siz bilmaysizmi nima deganini? Yo'q, halicha bilmayman. Nimaga unday gapir? Xafa bo'ldi. Xafa bo'lgani yo'q. Nimaga kalla? Nima? Kalla. Nima dedi? To'xtanglar bolalar. 2 sekund. Bo'ldi. Menga rahmat. Kutish uchun. Bolalar, shu joyda yana o'tkazib yubormanglar bolalar. Hech bo'lmasa like bilan obunacha bosib yana ko'raveringlar. Shu videoyim ko'proq просмотр yesin bolalar. Yana video chiqaramiz. Agar yana 5 ta likedan keyin buni ikkinchi qismi chiqadi bolalar. Buni emas, boshqacha video chiqadi. Yana 5 tagina like bosinglar. Akalar. Odamlar zo'rku, nima 5 ta deyapsan? 100 ta deyinglar, deng. 100 talagacha bizga hali siqilib qoladi. Biz endi boshlagan bo'lsak YouTube'da. Nima qilsak endi? Valla 5 ta bak adashib ketdi. 5 tagina. 5 tagina kerak akalar. 5 tagina. Ko'p so'ramayapmiz akalar. Iltimos sizlarga. Iltimos 5 tagina. 5 tagina like bosinglar. Va boshqacha videolarni sizlarda ko'p so'rayman. Ha. Va akam sizlardan ko'p so'ramayman. Meni uyimga necha bor? Kommentga yozib qo'yinglar. Bu akani uyiga. Ya meni ko'proq ketadi. Qani kimroq ko'p ketgan? Qani? Birdan 10 gacha. Ko'p bola, kommentga ko'p bola. Birdan 10 gacha qo'yib qo'yinglar aka. Qanday kimni uyi? Ikkita arvi. Nima? Da. Xullas. Ya aka, sizdan qolgan so'ramoqchi edim. Ana boy bo'lish nima dedingiz? Yo'q, eshitmadim. Sizda boy bo'lish uchun nima qilish kerak? Birinchi o'rinda o'sha aytganimdek, toqqa borasan, o'lguday ishlaysan, keyin Rossiyaga ketasan, o'lguday ishlaysan, shu bilan qaytib kelsang, pulingni tugatasan, shu bilan chet elga ketasan, u yerda seni sotishadi va qaytib kelgandan keyin mana shunday boy bo'lasan. Ha, bo'ldi aka. Men nima geyman, menga yordam bermaysizmi aslida? Ya. Bor ekansiz. Yomg'ir yog'yapti. Ketdik, uxlaymiz. Nima bo'lyapti? Ha, bolalar, nima bo'lyapti? Hech nima bo'layotgani yo'q. Nimaga undan keyin tura qol. Yalnız chiqmas o'zini geyman. Brat, chiqing, brat. Nimaga chiqing? Kalkalingiz yaltirab turibdi. Brat, chiqing. Chiqmayman, qara chiqing. Uxlabdi, buyoqda. Valla. Turib qoldi. Uxlabsanmi? Men akamning, ukamning. Chiqmaysanmi? Bu haliyam qishloq aholisida bu yerga aytib beradi. Bu tekichgina qilibsiz, yaxshi. Yordam bermadingiz videoni. Kelasi video nima haqida bo'ladi? Kommentga faqat bo'lib ketsin. Kommentga yozib qo'yinglar. Akalar, kommentga sizlarni reaksiyalaringiz Sizlar uchun katta ta'sirli bo'ladi. Sizlar bironta narsa yozinglar, kommentga qarab chiqaramiz yokida o'zimiz ham ish tutib yuboramiz. Agar kommentga yozinglar, agar komment Ko'plab ketsa, portlab ketsa, biz ham o'sha sizlar aytgan videoni chiqaramiz. Agar uncha ko'p bo'lmasa, biz o'zimiz videoni chiqaramiz. O'zimiz xohlagan videoni chiqaramiz. Xohlasak survival chiqarishimiz mumkin. Xohlasak kreativda uylar, uylar jangi o'tkazishimiz mumkin. Uylar jangi bu. Akalar, sizlar reaksiyalaringiz bizlar uchun katta ta'sirli. Ha, boyagi aka aytganlaridek takusolaka, xullas o'sha narsa. Bu yerda nima qilamiz? Qayoqda suzib ketamiz? Mayli, qo'l bo'lmanglar sizlar ham. Urmayman, mayli. Basseyn quramizmi buni? Endi bunisi nimasi? Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Chiq, chiq, chiq. Kana o'ldirib qo'ydim. Bot sizdagi gamer, sizni qotillik hisob qilib, bizni qamaymiz. Ya, qamayman. Aka, sizni ham anavilarni aytib beraman, lekin qancha ishlar qilib yurgansiz, men indamayman. Nima ish? Anavi bor-ku. Nima anavi? Gap topolmay qolasiz. Mana zo'r yo'q. Bunday X bor-ku. Ana shularni bir ikkitasini qilgansiz-ku. Nima u X? Uchtasi. Biz inkadagi men Kim aytdi? Men ko'rib yurganman. O'sha paytda oynadan ko'rib yurganman. Mana shuni shunday. Sen meni shunday anavi qilgansiz. Nima deding? Nima deding? Yana yo'q qilasan bu yoqqa. Bu yoqqa yo'q qilasanmi? Yo'q qilasanmi? Ha, mayli. Oo, kuchayaptilar biroq. To'xta. Az. O'yin qilmang menga, biroq nima gamer? Galim. Degani. Galim, bizni biratishgan. O'yin qilyapsiz, gamer. Bolalar, vaqtimiz kam qoldi. Shu zayli biz xayrlashib olamiz bolalar. Bolalar, endi bizning vaqtimiz kam qoldi va shuni xayrlashishga o'lchamoqchimiz. Bolalar, video yoqqan bo'lsa obuna va like tugmachasini bosib qo'yinglar, qo'ng'iroqchani yoqib, kommentga biron narsa deb yozib qo'ysanglar biz juda ham xursand bo'lardik bolalar. Shuning uchun hammaga xayr bolalar.